Salom hammaga do'stlar, mening kanalimga xush keldinglar. Do'stlar, mening bugun kanalimdagi video juda ham qiziqarli raspakovka bo'ladi. Bu raspakovkada biz nima ochamiz deb o'ylaysizlar? Albatta, lava. Bugun biz mana shu keksni oldik, lava-lavani. Keyin esa mana bunaqa suxariklarni oldik. Bittasi bunaqa nima bu? Bodringga o'xshagan bu narsa. Qiz zo'r ekan lekin. Biz shavurmali. Mana mana shunaqa. Buni biz bitta magazindan. Bitta magazinga kirdik, o'sha yerdan ko'rib qoldim, keyin oldim. Hozir birinchi biz kekslarni ochib ko'ramiz. Mana. Do'stlar, videoni boshlamasdan oldin albatta like bosing, podpiska va kolokolchik bosib qo'ying, mana do'stlar. Qani endi biz raspakovkamizni boshlaymiz. Mana. Ochamiz. Shokoladligi manimcha. Qiz zo'r ekan. Mana. Juda pul yo'q. Lekin mana sovg'a menga kerak edi manimcha yarim. Hozir yeb ko'ramiz. Bu qattiq emas, unchoq ekan. Menga juda ham yoqdi. Zo'r. Hozir kartochkasini ko'rsataman sizlarga. Mana mana shunaqa. Smartwatch. Anaqa bitta bo'lagi. Endi esa ikkinchi lava-lavamiz ochib ko'ramiz. Mana menimcha endi bular ham buz chiqmay qo'ygan shekilli. Boshida chiqqan, chiqyapti, endi chiqmayapti. Mana, voy, bundan ham chiqmadi, mana. Qaranglar bundan mana mana shunaqa kartochka chiqdi. Bu AirPods'ga, ya'ni naushnik. Chuti chiqmayapti pul umuman. Hozir endi uchinchisini ochib ko'ramiz. Do'stlar, endi uchinchisini ochib ko'ramiz, mana mana shunaqa. Bu so'ngisi. Eng oxirgisi, keyin esa suxariklarni ochamiz mana. Oxirgisi. Bunda ham pul yo'q, hech qanaqa mana. Teks o'zi va mana shunaqa telefonni bitta bo'lagi chiqdi. Endi bularimizda hech narsa chiqmadi. Endi esa mana mana shunaqa suxariklarni ochib, ta'mini baho beramiz ta'miga. Bunisi shavurmali ekan. Hozir hidi chiqyapti lekin. Bu bunaqa vazdushniy bo'lsa kerak. Anaqa kirishdi emas-da. Mana shunaqa ekan. Mana. Hidi yaxshi. Hozir yeb ko'ramiz. Zo'r ekan bu ham. Mana yoqdi. Sizlar ham albatta olib yeb ko'ringlar. Bu shavurmali jildi. Juda ham zo'r ekan, menga yoqdi. Ikkinchisi mana shunaqa. Manimcha bodring. Ko'ramiz. Qisqichbaqa simonlarning, baliqning, sutning ta'mi bor ekan. Yeb ko'ramiz. Bu ham. Ochilib ketdi o'zi mana. Bu ham xuddi shunaqa. Hozir endi buni ko'ramiz. Qanaqadir achchiq hid kelyapti buni. Bu menga unchalik yoqmadi. Mana mana shunisi.
xantalning soyaning izlari bo'lishi mumkin. Menga yoqmadi. Menga mana shaurmalik yoqdi. Juda ham zo'r edi. Buni Buni ham kuchina qo'yilgan. İçimlik suyu. İçimlik suyu mı koşularken mi? Hayır. Böyle çips koşarken kireç gireceğim. Lekin menga mama keksi ham yoqdi. Chunki biz olganlarimizni ko'p qotganroq edi-da. Bu yumchoq ekan, qaranglar. Do'stlar, agar bu videom sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing, podpiska va kolokolchik bosing. Unutmanglar do'stlar. Va agar men kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini ham bosib qo'ying. Endi biz ushbu videomizga yakun yasaymiz. Xayr, sog'omon bo'linglar.